Keling ota, nima bo'lyapti? Nima besta qilyapti? Oyoq. Hozir og'riq bormi? Bor. Qayerda? Sizdan? Endichi? Sizlar bo'shaydimi? Ha? Bo'shadimi? Bo'shadi. E, tavba qildim. O'zimiz bo'shab qoladimi? Ismingiz nima? O'tkir. O'tkir aka, hozir kelyapsiz. Nimada kelding? Taksi. Taksida keldingmi? Hozir ko'ringchi. Ha? Yo'q. E, tavba. Nima yo'q bo'ladi? Bormidi? Bor edi. E, tavba, astag'firullah, astag'firullah. Qancha bo'lgan bunga? Ko'p yil bo'ldi. Ko'p yil bo'ldi. E, Ha, boshda ham borda. Keyin boshini ham ko'rib qo'ying. Hozirchi? Ha? Ye, tavba, tavba.